Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Siz xo'roz nima deb qichqirishini bilasizmi? Ay, endi bu savolning javobi oddiy-ku, deb kimdir kukareku deb qichqiradi deyish mumkin. Yoki kimdir deb qichqiradi deyish mumkin, misol uchun. Lekin shuni ma'nosini bilasizmi? Buni ma'nosi juda ham qiziq ekan, hurmatli azizlar. Dunyo endi yaralgan paytda hamma parrandalar yig'ilib o'ziga kerakli darslarni olishgan ekan. O'shalarning ichida eng chiroylisi ham, eng chiroyli yuradigani ham, eng ko'rinishi hamma havas qiladigani ham bu xo'roz ekan. Lekin nima bo'pti-yu? Endi bo'ladi-yu. Bir erinchoqlik qildimi yoki bugun bormasam ham bo'ladi deb bor yo'g'i bitta darsga kelmay qolgan ekan. Bor yo'g'i bitta dars. Bir kun bormay, keyingi kuni borganda o'sha u dars o'tib bo'lgan ekan. Bu qanaqa darsda bo'ldingiz? Ha. Sezganlar sezdi. Bu o'sha kuni uchish darsi o'rgatilgan ekan. Qanaqa qilib uchsa bo'ladi? O'shandan keyin ana bedana dumiyo bir cho'ltoq ko'rinishdan xunuk, lekin uni ovozi chiroyliligi uchun yaxshi ko'rishadi. Bedana u ham tushishni o'rganyapti. Masalan, chunki kaklik juda semiz, ayniqsa tabiatda ko'rsangiz, tog'larda ko'z tushgan bo'lsa, kaklik juda semiz bo'ladi. Ko'rgan odam uni ucha olmaydi bu hoppa semiz deb o'ylaydi, lekin o'sha kaklik ham tushishni o'rganyapti. Endi mana g'ozlar, qarang, qanaqa qo'pol, lekin bular ham tushishni o'rganmagan. Xullas, xo'roz uchishni o'rgana olmay qolgan ekan. Qissadan qissa shuki, ana o'shandan keyin har kuni sahar turib olib deyishini ma'nosi ulgurib qolinglar, tezroq turinglar, bugun o'tib ketmasin deb qichqirar ekan. Yana bir ajoyib bundan qissadan qissa shu narsaki, bugungi ishni hech qachon ertaga qo'ymang yoki bir ishni boshlab qilaman deb turgan bo'lsangiz, shu bugun qiling. Ertaga qilaman demang. Shu yomon narsa ekan. Bu videoga ham sal bo'lsa ham yoqqan bo'lsa, shu bugun hozir like bosib qo'ying. Ertaga bosaman demang.